DC filmi hech kim kutmagan natijaga erishdi. Natijalar havas qadarli darajada. Salom berdik, qadrli do'stlar. Sizlar bilan Farzidkay. Bugungi dasturimizda Shazam filmini tahlil qilamiz. Shazam bu fantastik super qahramonli biopik va rasmiy DC kinoborlig'ining navbatdagi filmi. Film rejissyori unchalik mashhur bo'lmagan David Sandberg. U shu paytgacha faqat 2 film suratga olgan. Film byudjeti hayron qolarli darajada emas, atigi 80 million. Sujet markazida maktab o'quvchisi Billy Batson turadi. Hozirgi paytda bu qahramon unchalik mashhur emas, lekin o'tgan asrda u eng kuchli qahramon sifatida juda mashhur bo'lgan. Va qiziqarlisi, uni oldin Kapitan Marvel deb nomlashgan. Komikslarda ham uning nomi Kapitan Marvel. O'tgan asrda shu nom ostida uning seriali ham chiqqan. DC bu filmni ham Kapitan Marvel deb nomlamoqchi bo'lgan. Lekin Marvel studiyasi DC'dan oldin o'zining Kapitan Marvel filmini ro'yxatdan o'tkazgan. Endi filmni bu nom bilan nomlab bo'lmasdi. Shundan keyin Kapitan Marvel Shazamga aylandi. Film voqealari bizning zamonimizda bo'lib o'tadi. Shazam ismli qariya sehrgar o'z kuchini 14 yoshli bolaga beradi va Billy o'zining o'gay ukasi bilan super kuchlarini sinab ko'ra boshlaydi. Biroz vaqt o'tgach, Mark Strong ijrosidagi yovuz qahramon paydo bo'ladi. Va u yovuz qahramon bilan urushadi va oxir-oqibat g'olib bo'ladi. Bu barcha super qahramonli filmlar uchun standart yakun. Xullas, syujetdan o'zgacha narsa kutmang. Film yumorga juda boy. Umuman olganda, bu yosh bolalar filmi. Chunki filmning bosh qahramonlari yosh bolalar. Bu film haqida Dwayne Johnsonning fikrlari yaxshi. Chunki aktyor kelajakda qora Adam rolini o'ynaydi. Demak, uning DC olamida paydo bo'lishini kutib qolamiz. Filmning reytinglari juda yuqori. IMDb reytingi 90 dan yuqori. Rotten Tomatoes da reyting 91%. Kassa bo'yicha ham natijalar a'lo. O'ylaymanki, film hali bundan-da yaxshi natijalarga erishadi. Shazam yilning eng yaxshi super qahramonli filmi ro'yxatiga kirishi mumkin. Do'stlar, oramizda endi yangi qahramon bor. Uning ismi Shazam. Xullas, yangi super qahramon uchun dastlabki film juda yaxshi. Filmni ko'rmagan bo'lsangiz, maslahatim albatta ko'ring. Do'stlar, bugungi dasturimiz shulardan iborat edi. Agar video yoqgan bo'lsa, like bosing va bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoroliklarda uchrashguncha do'stlar.